O'qituvchini tarbiya qilishi bor ekan. Ota-onani tarbiya qilishi bor. O'qituvchi 30 ta, 28 ta, 33 ta bolaga bitta sinfda bitta o'qituvchi dars o'tadi, bitta mavzu. Lekin 30 ta boladan rosa bo'lsa 4 ta yoki 5 tasi azal любой joyga chiqing, любой maktabda shu. 5 ta yoki 6 tasi 5 ga o'qiydi. Yana 5 ta 6 tasi 4 ga o'qiydi. Qolganlari 3 ga o'qiydi. Ota-ona hech kim bolasini yomon bo'lsin demaydi. Yaxshi oilalardan namunali ibrat bo'ladigan oilalardan shunaqangi bir muqaddas insonlarni oilasidan noqobil farzandlar chiqib qolganini ko'rasan. Murabbiyni qilayotgan tarbiyasi ham 100% bermasligi mumkin. Lekin Xudo tarbiya qilsa. Siz shu qarangda, ilohi omin. Onamga uzoq umr bergin, yaxshi joydan ato qilgin, kasal, mazasi yo'q, sog'lik bergin. Kontraktiga pul bergin, insof bergin, yo bo'lmasa bolamga sog'lik bergin, uzoq umr bergin, shifo so'raveramiz, taxt so'raveramiz, yaxshi joydan ato qilgin deb bergin deb baxt so'raveramiz, sog'lik so'raveramiz, yana aytyapman, boylik so'raveramiz, musofirchilikda panohiga yurgin deb so'raveramiz, hech tarbiyasini so'raymizmi? Tarbiyasini ham senga topshirdim. Sog'ligini ham, jasadini ham, umr senga tarbiyasini ham o'ziga qilib bergin. Bitta trenerni qilgan tarbiyasi qarang, chempion bo'lib qancha nufuzlar olib kelyapti. Xudo tarbiya qilsa agar Xudo bir haftada bir marta Xudoga so'rang tarbiya qilib bergin. Bu hafta agar ijobat qilmasa keyingi hafta, keyingi hafta ham unday bo'lsa keyingi oyda, necha bo'lsa 3 oyda bo'lsa ham har hafta duo bittasini ijobat qilib qolsa-chi, ya Xudo berdi bu. Bolangni Xudo tarbiya qilib bersa, ikki dunyo saodati. Bu dunyoda ham rahmat olib kelib beradigan tarbiya qiladi. Oxiratda ham rahmat olib kelib beradigan tarbiya qiladi. Kimni katta ko'rsa havas qilib, Xudo tarbiya qildi-da uni.